desam do'sti birodar. Erta tongdan oqshomga qadar kulgi birla kunimiz o'tar. Bunda yashar xushmuomalalar, qishloqdadir zo'r hangomalar. Yondosh, biz uyimiz sotmoqchi. Nima? Sotib olaman dedi uyimiz. Nima, mashinani qancha olgandik buni? Tikuv mashinasini? Ey dadasi. Ey, o'rlab gapiryapsizmi? Sen uylangandan keyin qurdingmi bu uyni? Qancha g'ish ketgan edi? Dadasi? Nimaga sotasiz bu uyni? Ey, sotib olaman dedi-yu. Biz qayerda yashaymiz keyin? Nimaga sotasiz? Sotib olaman dedi-da. Ey dadasi. Voy, menga qarang. Sotib olaman dedi-da. Dadasi. Dadada. Dadasi. Ha. Yana shu bahslashib yutqizib qo'ymadingizmi? Nima? Men biror marta birortasiga yutqizganman. Ey, yutmaganam sizda. Qachon yutgansiz? Necha yil bilan qilib menga? Demang menga. O'zichi? Menga qarang. Hamma sizda? Ha. O'zini o'ziga uyingni sotasanmi demasa kerak? Ahmoqmasdi? Esini yeb qo'ymagandi? Bilmayman. Bilmayman, esini yeganmi, yemaganmi. Lekin menga uyingni sotib olaman dedi. Menga qarang. O'sha yondosh akangizga borib ayting. Uyini sotmayman deng. Ha, yo'l bo'lsin. Jumagulda ishim bor. Choy ichsaymikin dedim. Choy. İçsəymikin, çay. Norqul aka! Ha? Norqul aka! Assalomu alaykum akajon! O'zimning akamsiz aka! Tabriklayman jon aka! Ha, bu eshitishimga qaraganda qiz chiqarib o'g'il uylantirayotgan akansiz. Tabriklayman aka! Ey, qishlog'imizda shunday to'y bo'lsin, Norqul bunaqa to'y qilmagan edi deb hamma gap qilsin. Ey, bir tomonda Qosim qassob qo'ylarni so'yapti. Bir tomonda oshpazlar osh damlayapti. Bir tomonda Mashrab aka davrada assalomu alaykum, xush kelibsiz aziz mehmonlar deb davrani olib boryapti. Bir tomonda ey, aroq ichib o'roq aka dumalab qolgan. To'yni fayzi shunda-da. Bir tomonda men yilib yugurib 7 mahallani Norqul akanikiga to'yga o'tinglar, to'yga o'tinglar deb aytib yuribman. Tabriklayman aka. Bo'ldimi? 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 Ha, o'shanga kelishib olaylik deyapman-da, meni ham vaqtim bo'lmay qolishi mumkin. O'sha ro'yxatini qilib olishimiz kerak. To'yga keladigan odamlar ro'yxatini qilib olishimiz kerak. Mehra, come on. Yolg'iz keldingmi? Ha, bitta o'zim keldim, aka. Necha yildan beri xalqning xizmatida yuribsan, to'yga aytib? Shu 7-8 yil bo'lib qoldi-yu. Sen kerak gapiraver. Shuncha yil mobaynida birortasi seni do'ppasaganmi, urganmi? Yo'q, jon aka urmaydi, nega uradi? Hurmating baland-da. Ha, hurmatim baland. Hurmating cheksiz. Tabriklayman. Chin dildan seni tabriklayman. Rahmat aka, rahmat. Chunki o'g'ling shu narsa bugun hayotingda birinchi marta bo'ladi. Shohida, Nodir doktor chaqir. Ha, xotin. Bir narsa bo'ldimi senga? Ay dadas. Sizga bir nima bo'ldimi deb qo'rqib ketibman a. Menga nima bo'lardi? Shu, yomonga o'lim yo'q. To'g'ri. Yaxshiga kun yo'q, yomonga o'lim. To'g'ri. Menga qarang.
Norqul akaga uy olaman deganmidingiz? Hmm, aytdim. Sotaman dedim. O'zim nasiyaga deganimga inasini narxini ham qo'shib aytgandir, nech pul dedi. Xafa bo'lganga o'xshaydi. Odam ham shunaqa bo'ladimi? Hali vaqtni so'raman bo'lmaydimi? Bizning quloqimizga yetgan xazinani daragi Norqulda quloqiga yetib bormaydi deb kim kafolat beradi? Tezroq uyni sotib olay dedim-da shunga. Ha, shunaqa qilaversiz. Uy ham bilib oladi. Odam degan ham o'ylash kerak-da, san. Ha, bo'pti. Bu qaytarib olib kelsan, ishing hal bo'lmadimi? To'k ketib, Jumaguli tikuv mashinasi kuyib qopti. Ertaga ustaga tuzatishga olib boramiz. Ha, ha. Ertaga? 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 Bitta menga kerak bo'lgan ro'zg'or va xazina tashmish. Shukrga men ham uxlayman. Qarax uxlayman, Norqul uydan bir xum tilla. Shir yotibdi. Toshma qavlab olay, bir rotanga bermayman. Bekitib qo'yaman. To'xta. Jumagul bilan ertaga sekha boraman dedim-a, qachcha? Noqul Iran boldiga boradi. Nurali maktabga. Sanam bilan Jasur. Jasurni sabrga yetamiz. Sanamni Nodirga. Nodir? Hozir qo'yaman. Xo'p. Uxlamadingmi? Yo'q, nima edi? Uxlamayotgan bo'lsang, maslahatda gap bor edi. Ha, keling. Ha, endi uxlamay tur. Maslahatlashib olsak, keyin uxlaysan. Qanday o'zi? Sog'lar yaxshimi? Yaxshi, ha. Ening yaxshi yuribdimi? Ha, bag'ar. Bu Norqulning qizi ismi nima edi? Sanammidi? Ha, Sanam, Sanamaydi, Sanam. Shuni hech bir xiyobonga mi, balki istirohat bog'iga mi bir taklif qilganmisan? Dada, qishlog'imizda istirohat bog'i yo'q-ku. Bilaman. Shaharda bor-u. Endi men bilan shahargacha bormasa-u? Taklif qilish kerak. Taklif qilish kerak. Borish kerak. Pul kerak bo'lsa, mana bizlar beramiz. Keyin mana hozir havo issiq, bir muz qaymoqlar yeyish kerak. Keyin bir kinolarga tushish kerak. Xullas dadil-dadil gapirib taklif qilish kerak-da. Taklif qilish kerak. Ertaga yo'q, taklif qil. Tushundingmi? Bo'pti, yaxshi. Sanam, ertaga seni istirohat bog'iga taklif qilaman. Nima qilamiz? Nima qilardik? Aylanamiz, muzqaymoq yeymiz. Mayli, borsam boraveraman. Bo'ldi. Aytgancha, dadang ruxsat beradimi? Nima bo'ldi dadasi? Ne dadasi bor? Nimaga dadasi? Sen nima? Ovozing chiqarib kelsam bo'lmaydimi? Yuragimni yorboraytining. Ey, ovozing chiqarib yo'talib ketish bo'lmasa. Nechida dedingiz? Xo'p bo'ladi, hoziroq so'rayman. Xo'p.
chiqargan, o'zingiz olib chiqing. Yo'q, men qo'rqmayman. Nima, qo'rqmayman men. Bora qop chiqib o'zing. Sen shuncha buyruq beryapsan, qo'rqmayman. Qayta tushdi. Dada. Ertaga shaharga borib kelsam maylimi? Nima? Shaharda bor senga. Nima? Nima qilasan shaharda? Hujjat topshirmoqchi edim o'qishga. Qayoqqa? O'qishga? Hujjat qachon topshirish kerakligini bilib kelmoqchi edim. Bilib kelasan, bilib kelasan. Nima? Ancha bor hali. Bildingmi? Ancha bor hujjat topshirishga. Hujjating tayyormi? Tayyor. Tayyor bo'lsa, yana o'zingga tayyorlanib tursin. Hujjating. Uyda o'tir. Ancha bor hujjat topshirishga. O, nima deb ancha bor. Bor, nima? Bor, uyda o'tir. Bor. Xo'pda. Dada. Dada, nima? Ruxsat bermayman. Shunaqa. Buyruq berib turmasam. Meni menisi men qurishyapti. Ertalabda kim bezovta qilyapti? Saram-ku. Alo? Ha, telefon o'lsin, shu telefon o'lsin. Hovli supurayotganda ham telefonda gaplashish kerakmi? O'zi mashoyixlarni bekorga aytmagan. Telefonda gaplashgan kishini urib sindir tishini deb. O'zgartir. Maqollarni ham o'zgartir. Kiyimingni ham har daqiqada o'zgartir. Erim men sen kiyim almashtirishga, lekin mana telefonimni olib chiqqin desam erinding. Qara ahvolini, qara ahvolini, qara. Voy, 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 voy. Unchalik bo'rtirib yormang dadasi. Qo'ldan tushib ketsa bunchalik bo'lmas. Bo'ri bosarni inidan topdim. G'ajib tashabdi, qara, ishlamayapti. Ey, ko'nglingizni cho'ktirmang dadasi. Qulog'ingiz tinchiydi. Mana sanam qizimizni ham telefonlari majag'-majag' bo'lib ketsa edi, ko'nglimdagidek bo'lardi. Ha, ha, qizim sanam. Senga telefon kerak emas. Ha? Kerak emas, ha? Kerak emas. Kerak. Kerak emas. Ha. Olib kel bu yoqqa. Ber. Dadangga ber. Telefonda gaplashgandan ko'ra uni biologiyani o'qi, zoologiyani o'qi, imtihonga tayyorla. Bu yil o'qishga kirishing kerak. Gaplashmoqchi bo'lsang mana onang shu yerda. Men bilan gaplasha olasan. Ertadan kechgacha uydasan u. Lekin buni haligi nimasi rangi menga to'g'ri kelmadi. Anasi to'g'ri kelmadi rangi menga, telefon menga, buni senga. Kerak bo'lib qoladi ana bozorda, tovuq bozorida odam ko'p. Birortasi kerak bo'lib qolsam qayerdan topadi men? Dada, bu telefondan siz hech kim qidirmaydi. Ha? Undan ham yaxshi. Chunki endi bir xo'roz olayotganingda birortasi qidirib, "Bek kering" deb qolsa savdoing buziladi. Bo'pti, men ketdim. Bozor qalta qatta. Darvozaxonaga tayyor qilib qo'yaman. Xo'p, mayli. Zo'r xo'roz olib kelaman. Xo'p, bo'pti. Dada, samolyotda styuardessalarning o'z xonasi bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Sen shaharga boryapsanmi? Ha, boryapman. Unda xona qanaqa qilib samolyotga sig'adi?
Şimdi xonani kattalari qizim aeroportda qoladi-da, kichkinaroqlarini joylashtirib olib ketadi-da. Puldan ko'proq olvol. Hashakallab yugurib qaytib kelaman. Bu xiyobonlarda aylaninglar, keyin kinoga kiringlar iloji bo'lsa. Kinoni ham iloji bo'lsa 2 serialga kir. İloji bo'lsa serialga kir, serial. Dada, qiziqmisiz? Kinoteatrlarda serial qo'yilmaydi. Ha, qo'yilmaydi. Ha. Hali kino bordi-ku, nima edi hali? Yosh bola kemaga chiqib oladi-yu. A, 15 yoshli kapitanmi? Ya, kapitanning oppoq soqqolli chol bo'ladi u kinoda. Titanikmi? Ha, ana, Titanik. Ana shunga kir. Bir marta televizordan berganda, men ko'rib zerikib uxlab qolgan bo'lsam, 3 soat bo'ladi muzi ham. Nima qilib? Ana shunga kir. Xo'p, dada. Hadisha Jumagul bilan sexga ketdi, Norqul bo'ldi ketdi. Ey, Mahira, Jasur, ey Sabir. Jasur joying bor-u? O'shani chaqirsang. Akang mana ketdi kompyuter bemalol. Shuni disk olib kelganman, yangi o'yinlar, kompyuter o'yinlarini. Bir mazza qilib o'ynamaysizlarmi? Ha? Yo, hozir emas. Ovqatingni yeb ol, keyin chaqirasan. Menga esa omad tilaylar. O, matta deja. Tu sais quand alta ça? Allô? Allô? O'g'il bolaning ovozimi? Gapirsa-da. Alo. Uzr, uzr. Adashib tushib qopman. Cho'ntagimda edi, terilib ketib qopti raqam. Hey bola, cho'ntagingda nima bor? Raqam bosadigan. Yo, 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 yo. Hech narsa yo'q. Qanaqangi qiz bu? Telefonni ham shu paytda dadasiga berib qo'yadimi? Endi nima qilaman? Yashavor bir bosar. Xotin kalta o'ylaydi-da. Bir marta mehmon qilganim uchun na huradi, na quvadi, na vov deydi. Ey, bir bosar. Agar xazinani topsam senga bitta ziyofat mendan. Ey o'sha boru, manaman degan restoranga borib ziyofat qilaman sen. Yo, karmisiz? Ha, karmisiz? Ha, unda qiyin, karga qiyin. Garangda edi. Garang deganimga yana xafa bo'lmang. Nima qilib turib, endi eshitmaydigan odamni. To'xtang. Berga nima qilyapsiz? O'g'irlikka tushdingizmi? Ha. Menga o'xshab xazina izlab tushdingizmi? Ha! Ey, to'xta! Dada! Nodir aka! Ey, to'xta dedim. Hey, boshlab qaytaraman. Bitmaydi, bitmaydi. Tez. Ey, baqirma, menman-ku, buyoqqa. Nodir aka? Kamera qayerda qo'yilgan? Bu yerda nima qilyapsiz, Nodir aka? Men seni 2 soatdan beri bekatda kutdim, nimaga kelmading? Dadam ruxsat bermadilar, o'shanga chiqa olmadim. Uni buni qo'ying. Ana u nima? Nimaga oldingiz uni? Kallang joydami? Agar dadang bilib qolsa, terimga somon tiqadi-ku, hamma joyga kamera o'rnatib tashagansizlar. Maskara qo'ysam zo'r bo'ldi-yu. Hech kim tanimadi. Lekin ana bosqinchi kim bo'ldi ekan? Yo, xazinadan xabari bormi-ku uni ham? Birontasi gullab qo'ydimikan? Kim gullaydi? Nodirmi? Xotinmi? Enammi? Enam o'roqqa ketgan bo'lsa, o'roqmikin yo? Yo, kar edi-yu. Yo, kar bo'lsa meni gapimni qaydan eshitdi u? Shunday paytlarda bor-ku, fantamas bo'lsang, shunaqa, birdan yuzingni almashtirib,
panjiga aylanib olib, shunda kirib, xazinani qabla olib chiqib kelsang-dayu, sen xazinani mazaq qilib o'tiraversang, qo'shnilar panjidan gumon qilib, panji javob bersa uningga. O, qo'shni. Ha, kelavering. Ko'zim uchib turibdi. Ha, xotin aytib qoldi. Uyingda kimdir yordam so'rab baqirganimiz. Har holda qo'shnimiz. Bir-birimizni shunday kunda holimizdan xabar olmasak, qo'shnichilikda nima keragi bor? To'g'rimi? Tinchlikmi o'zi? O'shanga chiqib kelaverdim. Ha, nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Nima? Bozordan qo'y olyapsizmi? Meni aylantirib tomosha qilasiz? Yo birinchi marta ko'ryapsizmi meni? Yo. Ha? Har holda sog' omon ekansan-ku. Menga qara, Norqul. Nima bo'ldi? Ochiq oydin aytaver hammasini. Yashirmasdan aytavergin. Hech narsa bo'lgani yo'q. Yo bir narsa bo'lish kerakmi? Yo sizga doim bir narsa bo'lsa, yo bir narsa bo'lsa, doim shu burningiz tiqib buroladi oilasiga aralashib kirib kelaverasiz. Bo'ldi. Qaysi bo'ldi? Sizga doim bir narsa bo'lsa. Bo'ldi, Norqul. Shu siz ham tashvishim ko'pga o'xshaydi aylanay ukajon. Haligi men bora qolay. Ha, menga qara. Agar biron qorxol bo'lsa, bemalol tortinmay maslahat so'rayvergan. Yaxshi tanish advokatim bor. Ha, doktorlardan ham tanishim bor. Tushundingmi? Bo'pti, mayli. Xo'p. Albatta murojaat qilaman. Albatta sizga murojaat qilaman. Hey. Ya. Nafasing sovuq bo'lmay qolgan. Sendan yordam so'rarman. Hozir dadam kelib qoldi. Keldingmi? Ha, keldim dedi. Sen ham dop ketmabsan u? Senga ishonib, sal qoldi sharmanda bo'lishimga. Yaxshi ham bir niqobli ovsarga ro'para kelib qolib, vaziyatdan chiqib ketdim. Ya, gaping o'tmayaptimi sen hamga? Yo'q, boshqa gap dedi. Nima gapligini bilmayman u, lekin sen sabab bo'lib ish pachvas chiqdi. Kayfiyatingni tushirma. Yangi reja tuzamiz. Davom etamiz. Nima qilyapsiz? Telefonimni tuzatib ko'rmayapsanmi? Hey, bu yerga qoling. Telefoningizni tuzataman deb, meni mashinam buzib o'tirmang yana. Ano, sana meni telefoni bo'lmadi. Ha. Yer raqamini termasang ham o'zidan o'zi jiringlab ketaverar ekan. Jiringlab, jonga tegdi. Meni o'zimi telefonimdan qo'ymasin. Birortasi ataylab qo'ng'iroq qilsa ham jiringlamaydi. Qo'ng'iroq qilib charchaydi. Dadasi? Nima bo'ldi sizga? Ha? Hamma joylaringiz xonami, qonmi, nima bu? Haya. Hay. Hay kallam qursin. Hay kallam qursin, voy. Voy meni kallam qursin. Ano, Iqbol momo xo'rozni so'yib ozgina qonlagan edi. Esimdan chiqibdi, yuborish kerak edi. Esimdan chiqibdi, xotin. Hozir unda qilamiz. Qornim och qoldi. Ha. Sen bir yaxshilab ovqat qilgin. Ovqating pishguncha men hozir yuz tuzimni yuvib, iliga tepalikka chiqib bir marona antennalarini qidirib topib kelay. Maylimi? U pastdan olmayapti. Ha. Xo'pmi? Dadasi. Ho, yuzingiz yuvib tashang. Ha, bo'pti. Hop. Boshi ham shu desang. Aft angoriga qara bo'lmaydi. Ey, birov uni uylak siqib urgan. Ha, ey menga qara, shunaqa bu yerda sovuq qurollar aralashgan bo'lishi mumkin. Ha. Uni ustiga shunaqanki bir janjal bo'lganki, baqirganini aytmaysanmi uni? Baqiribdimi?
Hey! Yordam beringlar, qutqaringlar. Ooo, iltimos, kim bor? Ooo, haloyiq, yordam beringlar. Ha, kim bor? Qutqaringlar deb baqirgan bo'lsa kerak-da. Men eshitganim yo'q, xotinim eshitibdi. Yo, vahama qilmang, ey xot. Xotiningiz quloqi yaxshi eshitmaydi-ku, og'ir qanaqa eshitadi. Men ham ana shuni aytayapman. Qulog'i og'ir, xotinim eshitdimi? Demak, bu yerda chakana janjal bo'lmagan. Ha, sen eshitmadingmi? Yo'q, men erga baqirgandimmi? Eshitmadim. Bir qarich bo'lsa ham, Norqul, karatechi bola. 4 ta 5 ta erkakni bas keladigan yigit u. Mana mahallani ayollar aytayapti. Yaqin 20 yil ichida buna qangi janjal bo'lmagan deyshyapti. Ha, ana endi ori ustunlik qilib na doktorga boradi, na milisaga. Yur birga chiqaylik. Qayga chiqamiz? Doktorgami, milisagami, haligi o't o'chiruvchigami, birovga boraylik, yur. Men borganimda haligi urganim yo'q, men borganimda yo'q edi u uyda. Ha, yo'q bo'lsa endi chiq, hozir chiq. Qo'shni bo'lib hol so'ramasang, ertaga sendan o'pka gina qilib yuradi. Ha. Aytsam do'sti birodar Erta tongdan oqshomga qadar Kulgi birla kunimiz o'tar Bunda yashar xush muomalalar Qishloqdadir surxangomalar Qirli bo'lib bir mayizni yerlar qirq bo'lib g'am-tashvishni yegarlar kulib dillarida xushdil omalar qishloqda bir so'r hangomalar qishloqda bir so'r hangomalar Qishloqda do'zor hangomalar Toylar ham ketgaydir qizim Qo'qsqilar tonggacha cho'zib, o'ylar ular ketguncha bezib. Sizga ham bor taklif nomalar. Qishloqda do'zor hangomalar. Lay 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 lay. Lay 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 Shartnomalar Qishloqda do'zor hangomalar Qishloqda do'zor hangomalar Qishloqda do'zor hangomalar